Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bir necha kun oldin mana shu копатель imizni remontga olib qolgan edik. Baho berasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, mana цеп larini boshqatdan yig'ib tayyor qilib berdik. Reduktorlarni ham qaytadan установка qilib berdik. Oldi tovoqlari yeyilib ketgan, mana ko'ringlar. Biz unga qo'shdik. Chiroyli qilib figurasini keltirdik. O'tgangi videomda men kami 15 yil bo'lgan deb aytgandim, anchayla adashgan ekanman. 1986-yilda chiqarilgan ekan. Mana.